Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, aziz do'stlarimiz. Ish boshlasangizlar, Moskva Gord, Moskvada ish bo'l. Xo'sh, kuniga 3000 rubldan beray ekan akamiz. Polna videoni Jondor Live kanalimizdan o'tib tomosha qilasizlar. Hamma narsa tushuntirilgan o'sha videoda. Telefon nomerlari ham qo'yilgan, ekranda telefon nomerlari qo'yilgan. Ishlayman desangizlar, Gord Moskva, Rossiya Gord Moskvada mana qanday kerak, armaturchi kerak, kuniga 3000 rubldan yeb ichishlari bepul. 3 mahal yeb ichishi, yotoqxonasi hammasi bepul aziz do'stlar. Yangi kelgan bo'lsangiz, dokumentgacha qilib berishadi. Prosta mnogoetajni domlada monolit qo'yish kerak. Noldan boshlanyapti aziz do'stlar, noldan. Marhamat, Jondor Life kanaliga o'tib obuna bo'linglar. Jondor Life kanalimizda kommentariyaga silkan qoldiraman. Kommentariyadan o'tib, kommentariyadan obuna bo'lsangizlar, to'g'ri ishlarni hammasini bila olasizlar o'sha joyda. Jondor Life kanalimizda ish bo'sh ish o'rinlarini qo'yib yuboramiz aziz do'stlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bittadan like bosib tarqatinglarmi shu videolarni. Sog' bo'lasizlar.